Пиздец, haqiqat bu. Shu! Xullas kalom, Saturn doimo gapirgan, gapiga javob bergan. Bir vaqtlar Real to'xtatmasdan Barsani qoqib kelgandi. Bu safar El Clasicoda gaplashamiz. U-ku, bu-ku mayli. Saturn gapirdi, действо qildi gapiga. Xullas kalom, 2026-yil hech qaysi bir muxlisimga yoki mana shu Instagram a'zolariga sovg'a bermagan ekanman. Mana shu 100 dollarni atadim. Faqatgina sizlardan bitta iltimosim, bu pulni yutib olish Telegramda osonroq bo'ladi. Mani istoriyada Telegramni qo'yib qo'yaman yoki tepada o'zimni shaxsiy Telegram bor, shunchaki kirasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Ertaga dushanba kuni 19-yanvar 21:00 da buni g'olibini Telegram kanalida aniqlab olamiz. Jonlaring sog' bo'lsin, sizlarni yaxshi ko'raman. Realchilar, поддержка ni bosamiz. Barsachilarga shunchaki hali bu safargi El Clasicoda ko'rsatib qo'yamiz.